Ayolga baxt bering, saodat bering demang yuribdi-ku kulib, jilmayib. Ayol kulib turib o'lishi mumkin, dunyoni olishi mumkin jilmayib. Ayolga baxt bering, saodat bering, gar ko'zlari kulib tursa-da, bo'g'zining ostida necha ming hasrat, oy yuzlari kulib tursa-da. Ko'nglini ko'taring hech bo'lmaganda, qo'lini silashga shafoat toping, yig'lab turganda hech bo'lmaganda, yoshini artishga muruvvat toping. Nogoh yerga tushsa oppoq ro'moli, bosib o'tmaslikka shafoat toping, chaqaloq yalagan etaklarini toza deb aytishga adolat toping. Ayolga baxt bering, saodat bering, ilohi nur toping, hidoyat toping, ilohi baxt bergan ayol yonidan baxtiyor o'tmoqqa inoyat toping. Ilohi qalqonsiz, ilohi qo'rg'on, g'irbatlar yirtmasin ko'ylak kinasin, ilohi hushyorsiz, ilohi bedorsiz, itlar tishlamasin yurak kinasin. Ayolga baxt bering, saodat bering, tog' qimirlab toshlar so'zga kirsa-da, ayolga baxt bering, saodat bering, 60ga kirsa-da, 100ga kirsa-da.